Ko'ramiz bugun radarimizga kimlar tushgan ekan. Do'stlar, sport o'yinlari orqali momaydina daromad qilishni xohlaysizmi? Unday bo'lsa, kommentariyada qoldirilgan omad manzili orqali ro'yxatdan o'ting hamda bonus 333 promo kodidan foydalanib, 3 million so'm bonus pulini qo'lga kiriting. Futbolda juda qizg'in o'yinlar yaqinlashmoqda. Shunday ekan, shoshiling do'stlar. Bizning albin bir zo'r bola bilan tanishdim, tindi mashinalar va pullar o'zi ham bir simpatichni bola. Lekin bir ay baba. Nima ekan? Kichkina ekan. Yotishga ulgurdingmi? Yo'q, jildimisan? Yosh kichkina ekan. Abu aka, mashinangiz qanaqa? Lexus jala. Abu aka, qatta turas? Sebar jala. Abu aka, qatta ishlaysiz? Sikrem jala. Abu aka, yakushka chu? Toku jala. Abu aka, iPhone obering. Quyatqma. Seni sevaman, lekin qilayotgan muomala yurak sindiryapti-da. Oppog'oy. Oke, bundan qulpiningni ta'mi keladi. Yaxdiga. Nima mandas keladi? Bu mayki deganlar bo'lsa.